Haydovchilar va ko'plab fuqarolar tomonidan kutilgan yangilik e'lon qilindi. 2022-yil 28-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining avtotransport vositalaridan foydalanishda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi 298 sonli qarori qabul qilindi. Hozirda poytaxtimizdagi ustaxonalardan biridamiz. M1 toifa, ya'ni yengil avtomobilning qaysi oynasini qay darajada qoraytirish mumkinligi, qaysi oynasi uchun ruxsatnoma zarurligi haqida izohlar beramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Yengil avtomobillarning orqa oynasi bo'yicha tartib o'zgarmagan, ya'ni hech qanday ruxsatnomasiz 100% darajagacha qoraytirish mumkin. Avvalgi tartibga ko'ra, yengil avtomobillarning orqa yon oynalarini qoraytirish uchun, masalan, jismoniy shaxslardan bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari, yuridik shaxslardan esa bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida to'lov undirilar edi. Endi esa ushbu oynalarni, ya'ni yaxshilab tushunib oling, orqa yon oynalarini qoraytirish uchun hech qanday ruxsatnoma olish shart emas. 100% darajada qoraytirishga ruxsat beriladi. Yengil avtomobillarning yon old oynalarini qoraytirish ruxsatnoma orqali amalga oshirilishi eski tartibdagidek saqlab qolindi. Faqatgina ruxsatnoma olishdagi to'lovlar miqdori kamaytirildi. Bular jismoniy va yuridik shaxslar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 8 baravari miqdorida. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasida faoliyat ko'rsatayotgan xorijiy davlatlarning yuridik shaxslari uchun bazaviy hisoblash miqdorining 14 baravar miqdorida to'lov amalga oshirish tartibi belgilandi. Avvalgi tartibga ko'ra, ushbu yon old oynalarning qoraytirilganlik darajasi 50% gacha ruxsat berilar edi, ya'ni yorug'lik o'tkazuvchanlik darajasi 50% dan kam bo'lmasligi kerak edi. Prezident qarori bilan ushbu tartib o'zgardi. Ya'ni qoraytirilish darajasi 70% gacha ruxsat berilib, yorug'lik o'tkazuvchanlik 30% dan kam bo'lmasligi belgilandi. Tonirovkaning ham bir necha turlari mavjud. Ayrim turlarda ushbu oynalarning qoraytirilganlik darajasi 70% dan oshib ketadi, ya'ni yorug'lik o'tkazuvchanlik 30% dan kamayadi. Bu esa yo'llarda haydovchi va yo'l patrul xizmati xodimi o'rtasida ziddiyatli vaziyatni yuzaga keltirishi mumkin. Tonirovka turlari bo'yicha mutaxassis izohini eshitamiz. Zavoddan ishlab chiqarilgan har bir avtomobillar oynalarining yorug'lik o'tkazuvchanligi o'rtacha 75-85% bo'ladi. Misol uchun Equinox mashinasining oynasini yorug'lik o'tkazuvchanligini hozir tekshirib ko'ramiz. Mana bu ko'rsatkich oynaning yorug'lik o'tkazuvchanligini ko'rsatyapti, 76% ekan. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun 76% yorug'lik o'tkazilayotgan oynaga 30% va 50% tonirovkani urdik, sizlarga darajasini ko'rsatib beramiz. 30% tonirovkada oynani zavod tomonidan qoraytirilganligi hisobiga 47% yorug'lik o'tyapti. 50% tonirovkada zavod tomonidan oynani qoraytirilganligi hisoblik 19% yorug'lik o'tyapti. Ushbu avtomobil oynasiga 50% tonirovka urish mumkin emas. Ya'ni 30% dan yorug'lik o'tkazuvchanligi kamayib ketyapti. Avtomobilning old oynasi bo'yicha eski tartib o'z kuchida qolgan. Ya'ni tepa qismida 14 cm masofada 100% darajada qoraytirilishga ruxsat beriladi. Qolgan masofada esa yo'l harakati qoidalari bo'yicha yorug'lik o'tkazuvchanligi 70% dan kam bo'lishi mumkin emas. Ma'lumot uchun, avtotransport vositalari oynalarining tusini o'zgartirishga, qoraytirishga ruxsatnoma berish Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali bilan bir qatorda ichki ishlar organlari, yo'l harakati xavfsizligi bo'linmalari tomonidan ham amalga oshirish tartibi joriy etildi. Barcha haydovchilardan tonirovka masalasida belgilangan talab va me'yorlarga rioya qilishlarini so'raymiz. Yo'llarda ehtiyotkorlik bilan harakatlanishni unutmang. Salomat bo'ling.